Rossiyadagi top mentalitetga keluvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainaning Union agentligining xabariga ko'ra 23 aprel kunidan e'tiboran Ukrainaning dunyoning barcha mamlakatlaridagi elchixonasi 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan erkak jinsiga mansub Ukraina fuqarolari uchun o'z xizmatlarini to'xtatadi va 23 apreldan boshlab Ukrainaning hozirgina eslatilgan jahonni istalgan davlatidagi 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan erkak jinsli fuqarolariga Ukraina elchixonalarida birgina xizmat, u ham bo'lsa, mamlakatga qaytishga hujjat rasmiylashtirish xizmati ko'rsatiladi. Union agentligini Ukraina tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytiga asoslanib ma'lumot berishiga ko'ra, bu harakat Zelenskiyni yangi mobilizatsiya to'g'risidagi qonunga kiritgan o'zgarishlari sabab amalga oshirilmoqda va shu yo'l orqali Ukraina tashqi ishlar vazirligi mamlakat armiyasi safini askarlar bilan to'ldirishga ko'maklashmoqchi. Endi hujjatlarda o'z nomiga haliyam buyuk so'zini qo'shib qayd qiladigan Britaniyani Ukraina urushiga qo'shayotgan yangi hissasi haqida qisqacha so'z yuritamiz. Londonni Washington Post bilan bamaslahat maqola chop qiladigan agentligi Guardian'ni xabar berishiga ko'ra, 23 aprel kuni Britaniya bosh vaziri Rishi Sunak Ukraina uchun qo'shimcha 500 million funt sterling yordam ajratishini e'lon qilgan. Guardian'ga ko'ra, agar Rishi Sunak va'da qilgan qo'shimcha 500 million funt sterling ham Kiyevga yetib borsa, joriy yildagi Britaniyani Ukraina urushiga qo'shgan hissasi, aniqrog'i Kiyevga bergan pullari miqdori 3 milliard funt sterlingga yetadi. Qiziq tomoni shundaki, aytilgan 3 milliard funt sterling Britaniya g'aznaxonasi zaxira bo'limidan berilmoqda. Endi Ukrainani noyabr oyidan keyin kutayotgan kunlarga aloqador xabarga yuzlanamiz. Wall Street Journal agentligini 23 aprel kungi axborotiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarning saylanishi kundan kunga ravshanlashib borayotgan bo'lg'usi prezidenti Donald Trump 2017 yilda Putin bilan Germaniyadagi uchrashuvdan so'ng aslini olganda Ukraina taqdirini hal qilib bo'lgan ekan va u o'sha paytda Putin bilan suhbatlashib bo'lib o'z ofisiga Kiyevga yordam berishni to'xtatishni buyurgan. Undan bu harakatga izoh so'rashganida esa Donald Trump 2017 yilda shu gapni eslab qoling. Ukraina Rossiyani bir bo'lagi, bizni Rossiyani yeriga da'vogarlik qilishga haqqimiz yo'q deb javob bergan ekan. Wall Street Journal agentligini bu xabarni hozir ayni Kiyev taqdiri qil ustida turgan paytda e'lon qilishidan maqsadi esa bir dona. U ham bo'lsa Ukrainaga uni noyabrdan keyin nimalar kutayotgani to'g'ri da oldindan signal yo'llashdir. Endi Germaniyaning eng qimmat tanki sanalmish Leopard 2 ni Avdeyevka frontida tarixda birinchi marta uni o'ziga qarshi jang maydonida harakat boshlaganiga aloqador xabarga o'tamiz. RIA agentligini bildirishiga ko'ra, 23 aprel kuni Avdeyevka frontiga Rossiya armiyasining markaz bo'linmasi birinchi marta Leopard tanki bilan kirdi. Ma'lumot o'rnida RIA'ni ta'kidlashicha, Rossiya armiyasining markaz bo'linmasi Leopard 2 tankini Avdeyevkani tashlab ketgan Ukraina armiyasidan o'lja sifatida olgan va uni qayta ta'mirlagan. Shunday qilib g'arbni frontga kirmasdan oldin shov-shuv ko'tarib barchani qo'rqitgan quroli 23 aprel kuni uni o'ziga qarshi ishga tushdi. Endi Zelenskiyni Ukrainani tugatish uchun tashlagan oldingilaridan ham kattaroq qadami haqidagi xabarga o'tamiz. Fransiyaning Le Figaro agentligiga bergan intervyusida janobi Zelenskiyni ma'lum qilishicha, Makronni Parijdagi olimpiadada Putin bilan tinchlik bitimi imzolash taklifi Ukrainadagi urushni to'xtata olmaydi. Boisi Zelenskiy Rossiya bilan bitim imzolashni hech kimga manfaat keltirmaydi deb hisoblaydi. Vladimirlarning kenjasini urg'u berishiga ko'ra
Rossiya bilan faqat va faqat u tushunadigan ko'pdan aytib kelingan til bilan, u ham bo'lsa, kuch tili bilan gaplashmoq kerak va Ukraina xuddi shuning uchun ham Rossiya bilan hech qachon tinchlik to'g'risida bitim imzolamaydi. Ukrainani bevakolat prezidenti Zelenskiyning bu gaplariga esa izoh bu safar sizdan. Voqealar va juni birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.